Muhterem dostlar, bugünkü imkaniyattan faydalanıp yana bir muhim tabir caiz bo'lsa nazik bir masala hususida sizler bilen maslahatlaşıp alışını zarur diye bilemem. Nimaga desangiz, fakat sizler menga bu masala bo'yicha yordam berishlaringiz mumkin. Agar qo'llab quvvatlasalaring. Joylarda bo'layotgan uchrashuv va muloqotlarda ko'p odamlar menga bir narsani iltimos qilyapti. Virtual qabulxonamizga juda ko'p yozyapti. To'y marakalarimizni bir tartibga solib bering deb murojaat qilyapti. Juda ko'plik. Haqiqatan ham aynan shu masala necha yillar, hatto asrlar beri kun tartibidan tushmasdan keladi. Jadid bobolarimiz ham to'y marakalarimizdagi isrofgarchilik, dabdababozlik, maqtanchoqlik millatimizning ma'naviy tanazzulga yetaklaydigan yomon illat ekani haqida qanday kuyinib o'tganlarini yaxshi bilamiz. Mana o'zingiz ko'ryapsizlar, soppa-soq yurgan ayrim odamlar 50ga kirmasdan turib to'satdan insult bo'layapti, infarkt bo'layapti. Sababini surishtirsangiz, boshqalardan qolmaslik uchun katta to'y qilaman deb qarzga botgan bo'ladi, hali qarzini to'lamasdan yana bitta to'y qilishga majbur bo'layapti. Men bu gapni oxirgi 6 oyda qishloq rayon bir shahar rayonini olib tahlil qildik. Juda katta odamlar mana shu narsadan norozi. Qarz olganlar juda ko'p. Shuning uchun bugun ko'zimizni yumib o'taversak, ertaga odamlar bizga nima deydi? To'g'ri, pul topib aql topmaganlar ular 10%. Lekin 90% xalqimiz oddiy yashaydik. Biz ularga qarab hayotimizni, rejamizni qilishimiz kerak. Ochig'ini aytadigan bo'lsak, to'y hashamlar bilan bog'liq ortiqcha xarajatlar ming-minglab oilalarning nafaqat iqtisodiy ahvoliga, balki butun hayotiga jiddiy salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Bugun hayotimizning ko'payib borayotgan oilaviy mojarolar, urush-janjallar, ajralishlar, qudalar o'rtasidagi sovuqchilik sabablari ham aksariyat hollarda xuddi shu narsaga borib taqalayapti. Eng yomoni, ayrim pul topib aql topmagan ma'naviy saviyasi past kimsalar to'y hashamlar marakalarini o'tkazish bo'yicha musobaqa o'ynab, turli tuman yangi odatlarni o'ylab topayapti. Bularni eshitib ba'zan odam hayratdan yoqasini ushlab qolasan. Mana Toshkentdagi to'ylarda yangi bir o'yini chiqdi mana. Kelin nakar. O'zi kuyov nakar bo'lardi. Hozir kelin nakar chiqargan. Nima emish? Endi kelinning ota-onasi qiziga qo'shib qizini o'nlab dugonalarini ham bir xil kiyintirish, yasantirish kerak ekan. Bunday bemaza qiliqlarni qayerdan chiqaryapsizlar, janob Toshkent shahar hokimi va ma'uni? Mana Namanganda yotamasmi? Bu azobni, bu illatni yo'q qilib vaqt soati keldi. Shuning uchun yozuvchilarga mana topshiriq, mana shu narsalarni yozish kerak. Qalam qachon xalqparvar bo'ladi? Qalam elni dardi bilan chiqsa xalqparvar bo'ladi. Elni dardi bilan. Bu dard ona. Yaqinda o'tgan yoshlar qurultoyida men ochiq gap, bitta gapni aytayin sizlarga, yoshlarning og'zini poyladim. Bironta yigit yoki qizimiz chiqib, "Ey do'stlar, tengdoshlar, biz uylanamiz, turmushga chiqamiz" deb ota-onalarimizni nihoyatda qiynab qo'ydik. Kelinglar, endi ularning bunday og'ir tashvishga qo'ymaylik. Kelajagimizni, millatimizning shonini o'ylab, to'ylarimizni kamtarona, ixcham qilib o'tkazishga yoshlar qaror qilaylik degan gap bo'ladimi deb rosa kutdim. Bironta odam g'ing demadi. Ha, shuning uchun bir yoshlarda kattasi mana o'tiribdi bu yerda. Bir qaror qabul qilib, yoshlarni o'zi bo'ldi endi, likkillab ko'chada yurishlar. U pulga bitta kechirasiz, uy olaylik, kitob olaylik, boshqa narsa olaylik. Kelajagimizga kerak bo'ladi u pullar. U to'qliqdan sho'xliq deydi. Siz mana shu yangi rahbar sifatida, mana shu yoshlarning ichida bir qaror qilsangiz, qanday qaror qabul qilasiz, u sizni o'zingizni mana hamma eshityapti. Toshkentga ham mana yangi rahbar deputatni qo'ydik, oliy majlis deputatini qo'ydik. Shu odam ham bir obro'yi bo'lsa, yoshlarni o'zi buni mahkam ushlamasa, har bir viloyat mana hokimlari eshityapti, yoshlar ham o'tiribdi, to'ylarni o'zlarining qo'lga olingan. To'y maraka bu faqat shaxsiy ish emas, balki ijtimoiy masala ekanini inobatga olgan holda bosh vazir Aripov, bosh vazir o'rinbosari Narbayevaga tegishli tashkilotlar bilan birgalikda oilaviy marosimlarga tartibga solish, ularni ixcham isrofgarchilik va dabdabaga yo'l qo'ymasdan o'tkazish bo'yicha bir oy muddatda prezident qarori loyihasi tayyorlash vazifasi topshirilsin.